Qarindoshlar o'zaro turmush qurishi mumkinmi? Juda ham dolzarb mavzu hamda dolzarb savol. Bu savolga javob berish uchun yaqin qarindoshlar o'rtasida nikoh qurish o'zi tibbiy jihatdan ham, genetik jihatdan ham hamda ijtimoiy jihatdan ham bizga unaqangi tibbiyot tavsiya etmaydigan soha hisoblanadi. Chunki yaqin qarindoshlar o'rtasida nikoh qurish bu har bir insonda hamda dominant hamda retsessiv genlar. Dominant genlar ko'zga tashlanadigan genlar. Ikkinchi sababi bu immun sistemasi zaiflab ketib chiqaradi. Genetik yangilanish bo'lmaydi. Genetik yangilanish bo'lmagandan keyin bu organizm chidamsiz hamda kasalliklarga qarshi kurashga, viruslarga qarshi chidamsiz bo'lib, keyingi bosqichda bu kasallik yosh o'tgan sayin yana ham yaqqolroq ko'rinib boshlaydi. Yana bir asosiy qoidalardan bittasi bu ijtimoiy holatda. Bu nafaqat er-xotin o'rtasida, balki katta oilalar, demak ularning ota-onasi, aka-ukalar o'rtasida, opa-singillar o'rtasida ham ajralib ketishiga olib keladi. Agar kimda kim, masalan, yaqin qarindoshlar o'rtasida nikoh qurmoqchi bo'ladigan bo'lsa, bu fikrdan qaytgani yaxshi. Ushbu videoni yaqinda turmush qurmoqchi bo'lgan tanishlaringizga tashlab qo'ying.